Mana arkamda hiç kimim yok fakat prezidentim var iş onamasız geldim az. Hakikat var deysiz hakikat yok da bilmadım. Ama yangi yilda yaxshi kutgan bo'lsa, men buncha buncha noq qilib berdim bolalarimga. Hurmatli prezidentimiz, men sizni rosa hurmat qilaman. Bo'lib turgan tadbirkorlaringizga ham ishonib nima qilaman. Lekin mana bag'dek bo'lib turgan ishga hech ishonchim qolmayapti. Mən şu yıldaşımı, mən uzun Cəmilə Azamınama. Qızım Nargizə Abdullayeva. Hazır qızım ayol kişiliyə qaramasdan, mən Rustam. Boş ki, ayıbdır Rustam. Rustam aldab sulda, qızımı neçə ildən basa aldab yürü, zavod quramız, zavod quramız, da. Aldab pullarını alıb, ki, yana qanaqadı firmanı Otishga. Hozir mana Rustam Abdullayev turmada o'tirib, mani qizimni yana aslida olib kirib qo'yishdi. Hozir mana bu qaqshab qoldik. Hozir bunday olib qarasam, hozir advokatimiz ham nohaqlik qilyapti. Advokatimiz ham maxtarabga o'tib ketyapti. Yana bitta advokatni oldik, unga aldandik. Na, bunu uçta turta bolamga yegulik ishtimayam topolmayapman. Hamma yangi yilda yaxshi kutgan bo'lsa, men urush vaqtida ham muncha noq qilib berdim bolalarimga. Shunga alam qilyapti. U ishga boryapman, prokuraturaga boryapman. Tergovchilarni upravleniyaga bordim. Upravleniyaga borsam, itarib chiqarishyapti. Juma shanba kuni bosh upravleniya boshlig'i qabul qiladi de yangi yildan keyin borsam upravleniya boshlig'i otpiskada deyishdi. Otpiskada degandan keyin borsam nima deydi? Tergovchilarni boshlig'i maman bitta chiqib o'zimni tanishdi, esimda qolmaydi. Hozir men garayman, miyamga hech nima kirmayapti. O'zini tanishtirib, ha, mondaqa ish bo'lgan deb o'zi aytib beryapti. Nargiza qizingiz mondaqada bo'lgan, mondaqa jazosi deb aytib, ha, mana olgan eng aybdor pullarni Rustam ko'rsam ham isbot qilib bera olmadim. Bo'ldi, mondaqa jazo bilan jazolanib ketdi qizingiz. Chaslarni ayta olmayman. Iltimos prezidentimiz o'zingiz bosh tiqing. Iltimos haqiqat bor deysiz, haqiqat yo'q topolmadim. Na prokuraturada, na tergovda, na upravleniyada, na sudda alam qilyapti menga. Kambag'alga kun yo'q ekan. Yig'ladim, yig'lab ertak kecha yig'layapman. Na bironta advokatam topolmayapman. Hamma advokatni sotib olishyapti. Nima emish, Rustamda ikkita advokati Toshkentli ekan. 8000dan mana beribdi har bittasiga. Manda 8000 turib, 800 ming pul yo'q, 8000 dollarga ketdi puli bor. Odamlardan, qizlarimdan, o'shqagan odamlardan olib sarf qilyapti. Kelyapti orqasidan qimmat advokat. Mana arqamda hech kimim yo'q, faqat prezidentim bor. Ishonaman sizga, iltimos.